Ben hayran kaldım da, hamma telefon kılıyordu, Dilmurod, Dilmurod deyip, kim bu Dilmurod deyip kızıktın ne? Değmez mi adamlar? Adamlar ki, ben hala gapreyi dövdüm, toplanmasın, kereymez. Fakat huy rast etin, huy rast getirin, yalgın işletmeyin. Bette şuyuncu odan sizi de götürüp de ki. He, tamam, üzül. Ben yaş durmam hocam ki, gapreyip ben. Ahır genet, esli, nimeler yiyen? Şur, gur, kattık, nime yapıyor. Şimdi hoca ki nazaratta uyuzdum. Ben özüm kılamam, biz olup demeyim. Sizge bilintirmeyi çekip koygen. Üdeylerge bilintirmeyi içip koygen. Bir santimetre geçe o şey varikoz tamirle kızarıp teşhidişe kip koygen payıttı. Şimdi torus ne ayetin? Çekesi mi? Sigaret mi? Ayetin, no seksiz ayetin. Yaşırmayın, içersiz mi? Ondan içken. Olan mı? Hazır battı, Türkiye'nin hamasın mahalle doğuşlar mı? Hı? Biyasının doğuşu. Ben koşnisim ha. Ya koççası. Koççası. Ya dedesi bulandı. Onu doğrularını hemen tutacağız. Kasal bol işi nimeden boşlandı? Kısa onu iş getirmeye kaldı. Bir tane ge, üç oğlağa mı var, başkaya mı vardı? Kazakistan'da bu ya? Keyin yaqin o'rtada shuni. Boboyevga ham borib uchrashsiz, ha? Ha. Boboyev ko'rdimi? Ha. Oldin operatsiya bo'lmaganmisiz? Tish oldirganmisiz? Qachon? Bilmayman, ancha bo'ldi. 5-6 yil bo'ldi dedi, hisobda. Yanda o'sha gepatit B, C, D degan viruslar bor. Shunaqa o'sha nimadan tish oldir ekaningizda shu yuqib qolgan ekan. B virusli gepatit. Endi bu boshlanishda yuraveradi. Immunitetingiz baland bo'ladi. Jigarda nerv tolalari yo'q, og'rimaydi. Qachon shu toliqib, ishtaha yo'qolib, yotgisi kelib, uyqusi kelib, hani charchovlar bino bo'lgan paytda ne bilinadi. Endi bungacha u ancha ish ko'rsatib qo'ygan bo'ladi. Bungacha bir xil odam endi quvvatim yo'q, kuchliroq ovqat yesam yaxshi bo'larmikanman deb, parhez qilish o'rniga navrot uni yana kuchaytirib boraveradi. U bilinmaydi. Endi shu doktorga borganingizda ham endi siz haqiqatda shunaqa kasalingizni borligiga ahli aytadigan doktor bo'lsa darrov borinchi jigar tekshirtiring. Shunaqa viruslar bo'lsa shunaqa holat bo'ladi deb buyuradi. Ba'zi biri endi boshqa joyingiz og'riyor ekandir, oshqozoningizdir, o'tizimlangandir deb vaqt o'tib ketib qoladi. O'shanda bu kasal rivojlanib qoladi. Keyin degan qorin ishishni boshlaganda, keyin oyoq ishishni boshlaganda ne kasalni sezishni boshlaydi. Qorinni ko'rsak bo'ladimi? Qachon oldirdingiz suvni? Suv oldimi? Yo'q, olmadi. Suvni ichgan. Olmadi, suvni olmadi. Hani dori ichib, ukolini qilib, dori ichib, mashinaga qaytib ketdi. Tasirga siroza virusli gepatit B. Suvni bosqichi. Bugun tugadi, 10 kun davolandi, shuni ichib. Qat o'sha yerda yotdimi? Yo'q, Asakada 4 oshda yotdi. Ata tekshirtirib keldilaringmi? Yo'q, ha, tekshirtirdik xolos.
Dorlardan şey adam yoktu yani. Reçetler kattı doğru mu? Doğru reçet. Kolunda. Bir nimesi var? Çirken doğrular. Bu kopyası var. Bu doğrular. Hangi çirken doğrular? İçip küvet içeri. İdişleri var mı? İdişleri. Yok. Neyle kanalı tutalım mı? Haberi. Ama kovadın geliyor. Haligi albümü. Yok, albümü. Hazır battı. Turganlar hamısı mahalle dostlarım. Hı? Miyasının dostu. Ha, akesinin dostu. E, men koşnisi mi? Hı. Ya koççası. Koççası. Ha, ya dadası bolardı. Nima? Siz kaynatasınız mı? Yok, özünün hakiki dadası bolardı. Bu nimanı akamızı ayol öttü, ötken yeni haligilikke geldi. Ukası öttü. Bu oğul bitti oğlu. 5 kızın içinde bir oğul var. Bitti oğuldu ve şu tılavagan oğulları vardı. Bilmiyorum. Bu bir şey. Tılavagan oğlu şu oğuladı. Allah şifa versin doğa. Dersi geçeriyor biz. Şimdi avval o Huda. Elbette Huda. Allah'ın. Allah hem dertte süygen bendesine sınav okulu veretti. Belki şimdi şu dert bile sınav etken. Doğa halesi görme geldi bu gider. Bilmiyorum. Yaksı olasın doğa halesi. Doğa halesi. Yaksı insanlar ki. Bana şu gün geçer. Tasab qo'ygan yo'q. Bizi o'zbek xalq shunaqa xalqki, aka, inshaalloh mana shuncha harakat qilayotgan bo'lsa, hali birorta bemor yoki birorta muhtoj yoki birorta yetim ko'chada qolmadi. Mashinasi olingan. Nima? Mashinasida hammasi olingan nimalari. Mana shu tushay. Yo'q, yo'q, aka, xijolat bo'lmang, xijolat bo'lmang. Endi hozir hoji tog'im ko'rsinlarchi, bir qator tekshirsinlar. Biz o'zi Asakaga kelyapti-dik, battar u cho'ntak tepasida bir sahobidan nima kecha ismidan hoji tog'a. Pastga tushasizmi, tepaga chiqasizmi? Navoiyga mi chiqasizlar ekanmi? Shuni cho'ntakdan chiqqaningizda. Bo'ldi, men hozir cho'ntakka bitta og'ayni bor telefon qildim. Kim bemor bor dedim. Cho'ntakda desam, uch qurlaydi, bizda yo'q, tepada bo'lish kerak dedi, shuna dedi. Xullas borgudek bir 30 litrdan oshiq suv bor ekan. Kecha dorilarni berdirtirib yubordim. Mana hozir 1,5 kunda hozir onasi xursand telefon qilyapti, yaxshi his qilyapti o'zini. 9 litr suv chiqib ketibdi uje. Bu inshaalloh. Endi hali hech qanaqa ximikat dorilarsiz, ukollarsiz. Endi hozir ko'raylikni borib, uni ham natijasini ko'ramiz. O'sha yo'llarga ketyapti, kech bo'lsa ham tushaylik. Rahmat. Chunki Rossiyadan ham telefon qilishyapti, Amerikadan telefon qilishyapti. Dilmurod. Kim u Dilmurod? Menga aytinglar o'zi. Nimaga chiqishmayapti bu oila a'zolari? Men kasallik haqida bir o'rganaylik. Bilsam shu Rossiyadan chiqadi, Gollandiyadan chiqadi, Amerikadan chiqadi. Siz chiqdingiz Londondan. Men o'g'li Amerikadan. Chiqishuvda kelgan bu boraylikchi kim ekan bu? Dilmurod aka. Yaxshisiz u? Yaxshi, yaxshi. Men ham qo'rqishdan. Bo'lsiz. Hali bittaligiga endi qo'rqib ketdinglar o'zi. Cha vahima qovardik. Ya xudo xolasi yaxshi bo'ladi. Tuzalib ketadi. Inshaalloh, inshaalloh. Shuncha odam tuzalyapti. Alloh shukr. Mas'ul yigitimizdan shunday bo'lgan bir vaqtlar. Alloh mana qaytib berdi. O'ziga oson. O'ziga oson. Beraman siz sekundda. G'oy bilan beraman siz eshitaman. Ko'pchilik duo qiladi xudo xolasi. Aka. Aytganlaring bo'lsin. Barilarga shukr. Kecha yeyapsiz, nima qanday yeyapsiz? Ishtaha yaxshimi? Ishtaha yaxshi. Suvli yeyapman. Ha? Suvli. Suv ovqat suvini ichyapti ekan. Qizilongashni baylatib kelgan. Shuni aytib qo'yinglar. Kecha ashini mana qizilonga qon tashadingizmi? Ko'ngil aynayotganda tashlaganda. Qonamadimi? Qonamasdan turib baylab qo'ydi. Endi tekshirishga kelgan ekan. Dilmurod aka, keyin bitta narsa aka. Faqat ro'y rost ayting, ro'y rost gapiring, yolg'on ishlatmang. Batta shuncha odam sizni deb o'tiribdi aka. Yashirib biror narsa yeganmisiz? Nima yegansiz?
oxirgini eslang, nimalar yegansiz? Sho'r, g'o'r, qattiq nima yeb qo'ygansiz? Mana shu qizilungachingizni baylatishga olib borishdan oldin. Yaxshilab eslang, nima yegan edingiz? Qattiqroqmi yo'q, g'o'r sho'rmi? Ana. Nimalar bo'lsa, o'sha o'qotlab men turdi edi, keyin undan oldin bir ikki kun oldin davolangani kelayotgan odam jigar qovuri yeb kelyapti-da. Mumkin emas narsalar. Endi to'g'risini ayting. Chekasimi, sigaretmi? Ayting, 0800 ayting. Yashirmang, ichasizmi? Ichamayman. Oldin ichgan. Bo'ladi, ichadi, ichadi. Endi uni bilib olish kerak-da. To'g'risini aytyapti. Yashirmang uni. Ichkili ancha bo'lgan. Ichkili. Hozir jigarni razmeri 120 bo'lsa, 200 ga bir 8 santimetr, 10 santimetrga nima qora talak qotdi. Jigar qotdi emas, qora talak qotarashib ketgan. Jigar yaxshimi o'zi? Jigarni razmeri uncha qotarashmagan. Ko'proq qora talak qotarashib ketgan. Mana shu var mana qizilo'ngachli ichida varikoz tomirlari ishib qoladi-da, jigarga jigarni bosimi kuchaygandan keyin jigar nimani qizilo'ngach ichida tomirlar bo'ladi, bunday varikoz tomirlar bo'lib chiqib turadi. Bunaqa chiqib qoladi. Bu qizilo'ngachdan ko'ra faqat chiqib qoladi. Ya'ni shunaqa shashlik, dag'al narsalar yeganda qon edi. Mana shunaqasidan hozir mana 2-chi, 3-chi darajali deyapti-yu, o'zi 4-chi daraja oxirgi darajasi. Mana 2-chi, 3-chi darajali bo'lgan, endi bunda 8 santimetr, 1 santimetrgacha 1 santimetrgacha o'sha varikoz tomirlar qizarib teshilishga kelib qolgan paytda, masa vaqtida qilgan buni. Vaqtida. Hozir endi o'sha yerda shunday yamab qo'yganda qonamaydigan qildi. Agar qonab ketganda yana jiddiylashib, hali qon chiqib ketib qolardi-da, qoni pastlab ketdi. Teshigiga o'sha. Ha, shularda o'sha yerda shunday hozir shunaqa apparatlar chiqdi endi, figuraturalarda shunday yama hisob qo'yadi. Endi ehtiyot bo'lish kerak endi. Endi aytganda qilib faqat shu suyuq narsalarni, dag'al narsani oddiy odam 15 metr chaynasa, siz 20 metr, 25 metr chaynab yutishingiz kerak og'izda maydalab. Hali chaynab yutib yuborish, shashlik, bunaqa narsalar bo'lmaydi. Ertamanda kasha ichyapsizmi, sutli kasha? Bu kashalarda, obedlarda ham yumshoq ovqatlar ish kerak, yog'li narsalar emasligi kerak. Yog'siz-a sutga, faqat yog', yog'siz. Iloji boricha go'shtni ham ana kiymadan, 3 martadan chiqarib yuboradi. Ya'ni yeganda quvvat bo'lsin deb. Ha, hozirki isparenya. Ha, isparenya bo'lib ketish kerak-da. Chu yorga deydi, nimadan qirg'ichdan o'tkazib, hamma narsa. Lekin mayda qilib yeb, o'zal go'shtni ham desa nimadan mesorkadan 3 marta o'tkaziladi. Hali oddiy bo'lsa 1 marta. Buni endi sizlarga yedganlarni 3 marta o'tkazgandan keyin dolma sho'rva, dolma mastava shunaqalarni ichinglar. Qo'yib o'qat, ulma yeyilmaydi. Siz nima deysiz endi hozir? Yuribsizmi o'zingiz, eshik-beshikka chiqib kelyapsizmi? Ha? Yo quvvat yo'qmi? Chiqib hozirga quvvat yo'q hozir. Endi ko'p yurgizmaylik. Ashuncha dard tortib qoldi. Bu yurib turgan yigit edi. Birdaniga nima qildi? Endi bu ham aybini aytib qo'yaylik. Ancha yer chopdi, boshqa qildi, u qildi, bu qildi, mehnat qilib, ancha quvvatdan qoldi bu yigit. Yer chopdi? Ha, agarotlarni ham chopib chiqdi-da. Mash holatida. Mash holatida. Bilmaganda bu. 10 kunda haqidami? Ha, shu kasal bo'lishdan oldin shunaqa ishlar qildi. Shu ko'p qista shu nima qilyapti? Siyishingiz kammi? Yaxshi yeyapsizmi? Yaxshi. Yaxshimi? Dori ichyapsizmi, ichmayapsizmi? Nima dori ichyapsiz? Mashinami? Qani? Yerashib turgan. Mana shu dorilar ekan. Dorilar ichayotgan dorilari bormi? Qani ichayotgan dorilari? Bakob berinchi dorilar. Sizlarga ozgina sarf tushgan o'shani asolati. O'sha saralash desa. Tojmon kelmayotgan, u qarayotgan ayoli bordi. O'zi aytadi, tushuntiradi. Ishingiz qotib. Ishingiz qotib qolyaptimi? Yo'q, hozir qotmaydi. Normalda ishingiz. Chaqirdingizmi? Chaqirdim. Tojxon, kelmayotgan, keling, siz qaragan odamsiz. Bu doktor Hojmaga. Kelinchi kel. Nimalarni ayting? Chiqing. Qanaqa dori ichgan? Nimani ichgan dorilarni olib kelingchi? Ichgan dorilar. Hozirgi kunda. Hurmatli obunachilar, aynan mana shu varikoz ishga to'g'ri. Oyog'i ishgan yo'qmi? Qon tomirlari aniq
koyulgan holat mana. Hozir ikkinchi qo'ldagi sashi yorilgan holati, bu mana yamangan holati. Bunu paraşütü nimaya qo'shib beryapsizmi? Yo'q, aslında ichi. Shunda isitdim. Bu qo'ltiqda isitdim. Mana buni ham beryapsizmi? Uni har zamonda. Buni ichi qatsa beriladi. Ichi qotganda. Verashprom degan davlatga yo'qmi Verashprom? Kecha doktorda oxirgisini ichibdi hozir uyga kelgandan keyin. Bilasizmi Verashpromni? Verashprom 100. Yo bilmaysizmi? Bilaman. Mashu Verashprom 100 da. Ertam men abetda ovqatdan keyin berib turasiz 2 mahal. Verashprom 100 da. Endi bu dorilarni to'xtatish kerak. Endi mana yordam qilamiz, davolashga yaxshi qolar davolasa. Inshaalloh. Ertaga endi bir hafta. Bizda nimada Toshkentda shu Tabobat akademiyasida bir haftalik o'qishimiz bor. O'sha yerga ertadan o'sha yerga kelsak, keyingi dushanbaga kelamiz. Endi keyingi dushanbaga kelsak, ertalab hozir adreslarni aytamiz, borishadi. Sutni berib olib turamiz. Kun ora endi bitta odam borib olib kelib tursa, olib kelamiz. Kun ora olib kelib ichirib turasizlar. Uch mahal faqat o'sha Verashpromda chiqishingiz bo'ladi. Hozir chiqqan yozib oling, o'sha bitta varaqqa yozing, esdan chiqmaydi. Tushundingiz-a? Bo'ldi, agar tushunmasangiz telefonlar bor bemalol. Verashprom. Mana dorilarni hammasini to'xtatasiz. Bo'ldimi? Mana shuni to'xtatib, uch mahal sutni olib kelib, ovqatdan 1.5 soat oldin 4 mahal. Hozir necha mahal ovqatlanyapti? 3 mahal. Endi hozirroq qilib 4 mahalga o'tkazasiz. Ertadan men o'sha 7 da bo'lsa, keyin 11 da, 3 larda, keyin 6 da. Ashana 150 grammdan, 150 grammdan. Bitta stakanga quyib, o'lchab olib, stakanni suvga solib ilitib, ilmiliq qilib berib turasiz. 150 grammdan bir kunda 600 gram sut. 600 gram. 2 litri 2'den içi artık kalırdı. 2 litre artık yapıyoruz. Şunu verip ki aşı tavuk şövranı, üydü tavuğunda şövrası var ama şunu rasa kaynatıp göğsünü, suunu köp içmezsin. Göğsünü meyde çaynayıp yesek olur adı. Onu hem göğsünü nümadan çıkarıp, mesulübeden çıkarıp nümakı belsiz bulur adı. Bu kalırdı şuna kadar yap durarsınız. Boptu mu? Kayfiyatı yaşlayın. Kayfiyatı. Oturunca onu izden durup turing. O'ziga qo'yib bering, o'ziga qo'yib bering. Yoring o'zi turaveradi. Sekin turib. Yon boshla. Alvon yordam bo'lsin. Yo'q, to'xtab turing, o'zi tursinlar. Biroz joyi og'riyaptimi? Ha? Aselim, Alina qo'ydi. Kecha zo'r tutgan ekan-da. Ora qaynayotganga o'xshayaptimi? Mana shu yerdingiz. Ha, aka og'rib turibdimi? Mano köhrəyiz. Yəndə bu ötüb getər yəndə yaxşı olub qalar. Oşa sütü özünü alıb gəlib içib turasız. Telefonlaşdıramız, telefon nömrələri verəm, mən telefon qutarsınlar. Oşa bir gün 2 gündə kvota girərsiz. Kvota girgənizdən gən yəni yerdəcə kirib getib qalmayın, yerdəcə alıb gəlir. Oldumu? Keyingi dushanbaga ne xudo xohlasa men o'qishga borib kelsam, olib ketib ne o'sha tovonimizdan lekin davolaymiz. Rahmat. Hozir demak, xudo xohlasa. Nima deb o'ylaysiz, Hoji tog'a? Nima deb o'ylaysiz endi? Nima deb xulosa berasiz endi? Xudo xohlasa tuzalib ketadilar-a?
Albatta tuzaladi. Boshqa gap yo'q, tuzalishdan boshqa gap. Inshaalloh. Inshaalloh. Faqat tuzaladi xolos. Yaxshi. Biroz hozir bu tushkunlik-ku. Tushkunlik-ku. Uni tushkunlik qilib, uni juda aynan ko'kka tushirish bo'lgan. Ha. Chunki naqada, tog'a, uzr, men yosh turman hoja aka, gapiribman. Nurmanjon, gapir. Ko'pchilik kirib olyapti-da. Bu yotadi-da. Mani kasalim jiddiy ekanda, nimaga odamlar to'planyapti bu yerga? Nimaga ko'p odamlar? Demak, mani kasalim jiddiy degan narsani miyaga urib programma qilib yozib olyapti bu. Bo'ldi. Kayfiyatni ko'taring aka. Tushundingizmi? Bugundan boshlab, misol hozir siz mayatingizda shu tikilgan u jicha vahima qilishmaganda og'rimasdi ham hozir. Sizda hozir bu yerda ochildi, tikildi, u ish narsa emas u. Misol o'jon og'richi og'rig'an bermaydi, qiynamaydi ham. Siz o'zingizcha ajoyib e'tibor qilib, qimmatlasam yorilib ketardi deb sekin e'tibor qilyapsiz-da. Chunki o'zi sizni nimangizni miyangizni ancha zaharlashib, bu kasal endi tuzalishi qiyin. Peresatga jigarni almashtirish kerak, qonatalarni aro qilish kerak, va qilish kerak degan gaplar bo'lyapti. Unaqa hech qanaqa jigar almashish ham kerak emas. O'zingizni jigaringiz yetadi, u bir 70, 80, 90 yil yashaveradi u jigar. Jigar yaxshi. Endi o'sha siz bilmasdan bu oldin boshlangan 5-6 yil burun boshlangan siz butun haligi bu kasal soppa-soq odamlarni ishini qilib yurganda yurgansiz endi. To'g'ri. Ichkilikni ichgansiz, nos chekkansiz, popisni yegansiz, og'ir ishlarni qilgansiz. Buni hisobiga sekin qora talaq endi kattalashib boravergan. Lekin jigarni xudo saqlab turibdi, unaqa nima yo'q. Xudoga shukr. Shukringizmi? Xudo xolasi endi endi o'zi ko'rinishidan yomon emas. Ayyori bo'pasta. Ey, bularga. Elmurod akamga bir narsa deb qo'ying, siz ko'rib. Gapiring. O, Gallandiyada. Ya, ayting, Gallandiyada turib gapiryapsizlar. Shu bola. Borib. Ha, endi sahar 4 da ham yaxshi biz. Aldodim deng. Hazillash o'rin. Sherzod ham so'rayapti, Amerikaga turib olib. Ey, Sherzod, sonlar yaxshimi? Men yaxshiman. Hazillashdim, tartibing. Damog'im keldi. Ha, ana. Davolasamas, yaxshi bo'ladi. Rahmat. Endi ani sutdi ham. Men gaplarim to'g'rimi? Yaxshisiz o'zingiz. Siz yaxshi. Hozir shart o'ningdan tur, aqa-baqa desa, yuradigan holatda quvvatingiz ham ja ketib qolgan yo'q. Yaxshi, u tomoni yaxshi. Faqat siz hozir mana ukam aytgandek, bu odamlar kerakni anaqa bo'lyapti bu odamga. Kasal endi og'irlashib qoldi, kelib haylashib oyinglar degandagi holat bo'lyapti sizda. Shuncha shunga borib qolyapti. Kerak emas bu odamlar. Adam aka, men hali gapiray deyotdim. Odamlar kim kelsin? To'planmasin, kerak emas. Kelsin, ko'rib ketsin, mana o'rtoqlari kelsin, o'tirib ketsin choyini ichib. Siz tushkunlikka tushmang. Atog'a, kirgizmay hech kimni. Yaxshi, uxlayapti, dam olyapti. Endi joyni ham o'zgartiraman bu yerda. Boshqa tomonga. Bo'ldi, kelmasin, bu yerga kelmasin. Mana men qo'shdimman, bu sinfdosh bir ekdasi kelib ketib yuraversin. Xulosa olib turing, kim kelsa kelib ko'raversin sizni. Kelganda o'tiring, o'rningizdan turib. Endi aka, ish 3-4 kun mazza bo'lmadi. Zo'raga, zo'raganman. Shu vahima qilib yuborishibdi. Deb ko'rasiz. Tushundingizmi? Cho'zil, yotib olmang. Chiqyapti, kelsa. O'zi shunaqa holat sizga, jam unaqa ko'zil yot qoladigan emas. Shu og'ir ish qilmasangiz bo'ldi. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Eshpeshga sekin chiqib kelib yotib, tushsangiz bo'ldi, tushkunlikka tushmang. Agar sizni kasalingiz og'ir bo'lganda, buni analizlarni ko'rdik, ahlimiz yetmay, jiddiy bo'lganda, biz qo'limizdan kelmaydi deb chiqib ketaverardik. Jonjon, hozir olib ketaverardim mashinaga solib. Endi hatto mani ketganimdan keyin mani o'rnimda sizni hali kunda qarab turadiganlarimiz ichida yoshroq shogirdlar. O'shaning uchun mana bir hafta uyda olib kelib, ish qilaverasiz, shu tahlillarni qilib, xuddi o'sha yerda davom ettirgandek kunora bor olib kelib berishib turadi. Endi hoja aka nazoratni o'zingiz olib yurasiz. Men o'zim qilaman, ko'ryapsizmi mana sizga bilintirmay chekib qo'ygan, uydagilarga bilintirmay ichib qo'ygan. Mana ish qilib qo'ygan. Ashularda ishlarni aytmadimi, ashularni? Mana sizga doktorga aytmaganda buni. Soratib bo'lganda nechta.
Uşancak'a az gene. Adresi biraz özüm hap geliyorum. İki günde bir olsa, iki günde bir barba geliyorum ben. Hicalatçı oluyor. Şimdi bir dakika bana, hürmetli yurttaşlar, hürmetli abunatçılım ama şahsen bana Gollandiya devleti de durup, Amerika devleti de durup, bizge alaka geçip, tohtami, kumra kılıp, bana bizi yakın kadırdanımız var, İlmirotakam. Aynen bana şu Gollandiyalik İlmirotakam'ı, Hocakam iltimosları, bana farzantlar Amerika'da, İltimos, ben hayran kaldım da, hamma telefon kılıyordu, Dilmurod, Dilmurod deyip, kim bu Dilmurod deyip kızıktım da. Cüda ağır halette deyip, ki ahirge videolarını sizi gördüm şekilde videonu aldı da, stro dize. Videolarını taşabir oldu, halet, ular aitken derece çeli bu meyaptı, lakin maddi vahim eken de. Vahim eken de. Şimdi, Dilmurod eke, Huda halese, ben iltimos sizge bir an keldik, Dilmurod ekemi kördik, Huda halese, muolaja uyda davom etadi bir hafta inshaalloh xudo xolasa bir haftadan so'ng hoj tog'am o'qishdan kelganlardan keyin baliq tutgan olib boraman anaqa bor klinikani yonida hovuz bor qalmoq bor o'tirib o'tkazib qo'yaman baliqni tutib o'sha yerda tuya bor ferma 100 dona kirib tuyalar ko'rasiz aylanib hatto o'sha davolanayotgan odamlar ko'rasiz xudo xolasa endi hoj tog'am o'zi alohida borsiz sutni qo'shada xon narsalari bor. Chiroyli qilib, dori qilib, tayyor qilib, tayyorlab beradilar. O'sha shu rejimdan chiqarmay nazoratni qo'lga olib berib tursangiz bo'ldi. Shu bekitib bir ish qilib qo'ymasalar bo'ldi. Ana. Endi bu savol. Ana jumboq qatti edi. O'sha hali yolg'on baribir butun fosh bo'lib qoladi-da. O'shancha iltimos, soliq o'zingizniki. Matta 1000 kishi harakat qilganimiz bilan o'zingizda harakat bo'lmasa, bizni qilgan sayi harakatimiz bir pul bo'ladi. Endi shu insonlarning hurmati, otangizning hurmati, shu yosh katta insonlarning hurmati ozgina o'zingiz uchun e'tibor qiling endi. Chunki hali qiladigan farzandlar bormi? Nechta? 2-3ta qizingiz bor. Ana akani ham 2ta qizlari bor ekan. Shu e'tiborsizlikda orqasidan kelib chiqadi-da shu kasalliklar. Ozgina endi o'zingiz sog'lig'ingizga qarating. Bu qizlarning kelajagini o'ylang. Ertaga bular turmush kuzatishga hali qiladigan ish ko'p ekan. Shunchaki ozgina bir hafta chidab turasiz, xudo xolasi bir haftadan keyin hoj akam uzoq vaqt tashlab kelasiz. Kelishdingmi hoj akam? Kelishdi, kelishdi, rahmat. Bir duo qilaman. Qani hoji bo'l. Iloho amin. Mana biz ham yaxshi niyatlar bilan keldik. Amin. Xudo hammamizni yuzimizni yorib qilgan. Amin. Xudo o'zing mana shu mana bemor bolaga xudo shifoni o'zing bergin. Ko'p qatorida. Yaxshi bo'lib, bolalarga bosh bo'lib to'ylarni qilib yursin. Alloh Allah. Qaynaslar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Avvalo bizni yaqindan qo'llab-quvvatlab kelayotgan barcha saxovatpesha xalqimizga, yurtdoshlarimizga, barcha musulmon ahliga yana bir bor rahmat deymiz. Albatta o'zlaringni ehtiyot qilinglar, sog'liqlaringga qaranglar. Nima deymiz, Allohga omonatsizlar. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha hamma-hamaga xayr deymiz. Bundan keyin hozir yana bir yangilik bo'lgan Asakada aynan hozir kech bo'lishiga qaramasdan aynan kechagi mana shu serroz kasali bilan og'riyotgan akamizni xonadonlariga kirib boramiz. U yerda yangiliklarni ham sizlarga e'tiborlaringizga havola qilishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertangi videolarda ko'rishguncha hamma-hamaga xayr deymiz. Sog' bo'linglar. Rahmat, Alloh razı olsun.